Hozirgina ijtimoiy tarmoqlarda Sergeli mashina bozorida mashinalar yonyapti. Olov mashinalardan bir-biriga o'tib ketayotgani aytilmoqda. Sarlavha ostida ushbu video lavhalar keng tarqalmoqda. Olo, boshqa qam o'tib ketadi. Voy bu. Ko'rding, rezinka hidi kelyapti. O'sha mashina. Ana keldi. Ichida nima deb ketgan bo'ldi? 5-chi etaj bilan baravar bo'lgan. Deyapti ya, mashinalarga o'tib ketdi. Bir o'z qaytib ko'chira, qo'rqyapti. Yo, qara u kuchli. Otadi, yomon kuchli otadi. Suv bormi aka?